A jura o'tiribsan laqqayib. A video ko'rib to'ymadingmi qaqqayib? Biror ishini boshidan ushlash kerak. A turorningdan o'tiravermay anqayib. Unim yo'q yo bunim yo'q deb noriysan, yana turib xotiningni koyisan. A bu turishda ehey qachon doyisan? Biror ishini boshidan ushlash kerak. Bu yurishing bilgin jura bo'lmaydi. Olma pishib og'zinga hech tushmaydi. Erkak ketini ko'tarib bir ishlasa, ey qo'rqma, ishdan hech bir odam o'lmaydi. Ishlamasang, biror kaming to'larmi? Yotaversang, biring ikki bo'larmi? Voy, pul kerakda deya g'ashim keltirasan. Nima? Senga pulni katta xolang berarmi? Ey, beparosat, oilani boqish kerak. Pul mul topib, xotinchaga yoqish kerak. Ya tavba! Kulishini qarang buni. Ey, sen landovur lapashangni snayperda otish kerak. Я друг, ты друг, мы криминальный круг. Я друг, ты друг, мы криминальный круг.